Davud payg'ambarning 30 ta o'g'li bo'libdi. Bir kuni peshin namoziga odamlar kechikka boshlabdi. Davud payg'ambar orqasiga qarasa, o'ng tomonda 15 ta o'g'li, chap tomonida 15 ta o'g'li o'tiribdi ekan. Shunda sal maqtanchoqlikka bo'y oldirib, o'zimiz ham bir jamoa ekanmiz-ku, elni kutmasdan namozimizni boshlayveramiz. Xudo xohlasa 30 o'g'lim bor. Haq dinni butun elga o'zim yetkazaman degan o'y kelib, namozni boshlab ketibdi. Xudoga Davud payg'ambarning bu ishi yoqmadi. Davud payg'ambar namoz vaqtida assalomu alaykum va rahmatulloh deb o'ng tomonga salom berganda 15 ta o'g'li jon topshirdi. Chap tomonga salom berganda qolgan 15 ta o'g'li bandalikni bajo keltirdi. Xatosini uqqan Davud payg'ambar ko'z yoshlarini daryo qilib Yaratgandan kechirim so'radi. Rahmi cheksiz Alloh 30 ta o'g'lingni qaytarib beraymi yo 30 ni o'rnini bosadigan bitta o'g'il beraymi deb so'radi. Sening amring ikki bo'lmaydi. 30 o'g'limning jonlari jannatda bo'lsin. Menga ularning o'rnini bosadigan bitta o'g'il bersang bas. Aytganing bo'lsin. Lekin bolaning umri qisqa bo'ladi. Men unga faqat 9 yil umr beraman. Mayli. Shunisiga ham shukr deb Davud payg'ambar kelasi yil o'g'il ko'radi. U bolaning ismi Sulaymon edi. Sulaymon ish buyurishga yarab qolgan paytida Davud payg'ambar uning qo'liga qumg'on, yelkasiga sochiq osib, "O'g'lim, sen endi bizning uyga kelgan mehmonlarning yoshmi, qariyami, hammasining qo'liga suv quyib turgin. Suvni 3 marta uzib quyasan. 4-marta agar mehmon so'rasa, quyasan." "Ota, nega uzib qo'yishim kerak?" "Sababi o'likni yuvishganda suvni uzmay qo'yadi. Sen axir suvni tirik odamlarga quyasan-da, o'g'lim. Ikkisini farqi bor" deydi. Davud payg'ambarga kelgan yosh qarining hammasi suv quyib turgan Sulaymonga "Yuzga kir, bolam, qo'ling dard ko'rmasin, katta olim bo'lgin, podsho bo'lgin, umring uzoq, rizqing butun bo'lsin" deb rahmatlar aytardi. Bir kuni Sulaymon 9 yoshga to'ldi. U paytda bolasi 9 ga to'lgach, uni bir qizga unashtirib qo'yish lozim edi. Lekin Allohning bolaga faqat 9 yil umr beraman degani Davudning esida edi. Bir kuni Davud payg'ambar saharda Allohni zikr qilib o'tirib, Sulaymonning yoshi 9 dan oshdi. U endi jon taslim qilish kerak edi. Buning tirik qolganining sababini so'radi va agar jonini olmaydigan bo'lsa, bolani unashtirish lozimligini aytdi. Shunda Haq taolo mening ismlarimdan biri Xalqdir. Minglab odamlar sening bolangga uzoq umr tiladi. Men shuncha xalqning duosini qaytara olmayman. Sulaymon uzoq umr ko'radi. U barcha yerdagi maxluqlarni, osmondagi qushlarning va barcha dengizdagi baliqlarning tilini biladigan bo'ladi. Barcha odamlar va jinlarga hukmronlik qiladi deb javob berdi.